Barcha barchaga assalomu alaykum do'stlar, yana sizlar bilan har doimgidek CP Donator uz do'stlar. Xo'p do'stlar, mana shu yangi sotilgan akkauntimiz bor ekan, shuni men sizlarga reklama qilib chiqarmoqchiman do'stlar. Xo'p, bu akkauntimiz faqat Activision ulangan, 100% ishonchli. Bemalol Activision login parollarini ham almashtirib olsalaring bo'ladi. Uni ham videosini ishlab chiqarib qo'yganman do'stlar. Xo'p do'stlar, videoda boshlashimdan oldin juda ham zo'r akkaunt ekan. Narxini aytib o'taman, 300 ming ekan. Mana quroli bor, aki qirayapti. Eng glavniysi, bu India akkaunt ekan. Hali ruletkalarda 10 CP'dan aylantirilasizlar. 5000 CP'ga bitta ruletkani boshdan oxirigacha aylantirib olsalaring bo'ladi. Mana akkauntimdan ekan, xuddi shu mana bitta ruletkaga 5000 CP sarflaymanu, bu akkauntdan xuddi shunaqa bitta ruletkaga 5000 CP sarflanadi. Aki qirayaptisi bor. Xo'p, videoni boshlashdan oldin do'stlar, kim kanalimizda yangi bo'lgan bo'lsa, iltimos qilardim, obuna bo'lib qolinglar va like tugmachasini bosib qo'yinglar va qo'ng'iroqcha tugmachasini yoqib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Xo'p, akkaunt egasini, nechkasini videoni ostida qoldiramiz. Ha, bo'lmasa qani ketdik va akkauntni sizlar bilan tanishtirib o'taman do'stlar. Xo'p, birinchi bo'lib qurollardan boshlaymiz. Qanaqa qurollari borligidan. Opshida qolamiz. Xo'p, legendarni aki qiraydi, tepa 25, asman 10. Xo'p, shuni aytsam, shu sezon boy va propsion olingan xolos. Chunki yangi ochilgan bu akkaunt. Yangi bana boshqa anaqasi yo'q. Ali, nima deydi? Ne mefitski bas. Bir narsa dedi, esimdan chiqib qoldi ota. Bo'ldi, boshqa qurol yo'q. O'sha qurollarni borini ko'rsatdim hozir. Xo'p, bo'ldi, endi personajni borini ko'rsataman. Hozir personajda hammasini ko'rsatib o'taman. Xo'p. Ikkita sanab ketaverasizlar do'stlar, sanasam joy bo'ladi. Shungani. Akkauntimiz narxi 300 ming. Akkaunt egasini, ichkasini, opisaniga videoni ostiga qoldirib qo'yaman. Bemalol o'tib gaplashishlaring mumkin yo men orqali bemalol ishlaringni hal qilishlaringiz mumkin do'stlar. Men sizlarga tavsiya ham ko'pincha so'rashadi odamlar, nima qilaylik aka, olaylikmi, olmaymi, olmaylikmi deb so'rashadi. Men tavsiya ham olinglar do'stlar, chunki hali youtuberlar ham olsa bo'laveradi, chunki mana endi boshlangan ekan, boshlanishiga aki qirayaptisi bor. Ko'pchilik aki qirayatida o'ynaydi, o'shanga mana bu aki qirayatda olib tashlangan ruletkadan chiqib ketgan o'sha, o'shaning uchun olib qo'yinglar do'stlar, o'zingizga kerak bo'ladi keyinchalik o'ynagani. Xo'p, bunga necha pul ketganini aytaman. 500 ming pul ketgan, endi pul kerak bo'lgani uchun endi 300 mingga sotib olishyapti do'stlar. Endi bekordan bekorga odam hali arzonga ham sotavermaydi ha deb. Xo'p. Ham yo'qni ko'rsatib o'taman. Xo'p. Qanati bormikin yo yo'qmikin, o'shini ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Hammasini. Pistoletga ham kirdik, ham yo'qiga kirdik va endi bu yerdan chiqamiz va KB'ga kiramiz. KB'dan joyga kirib, qanati ham bor ekan bu. Mana zo'r. O'sha qanat ham bor. Mazza qiladilar, ko'pchilik qanatiga qiziqadi. O'shinga qanat ham bor, tayyor. Xo'p, qanat ham yo'q, bor parashyut. Xo'p, endi emotsiyalarga qaraymiz. Emotsiyalar 5 ta bor ekan. Bu mesni emotsiyasi. Kartalari ham bor ekan, ammo yo'qi bor. Leverimiz 150 emas, chunki uni qizig'i ham yo'q leverni. Bir marta KB'dan bo'lgan ekan, CW'dan bo'lmagan ekan.
Hop, ruletkalar. Yangi chiqqan ruletkalar aylantirilganmikan? Yo'q. 49 aylantirilmadi. Bu ruletka aylantirilmagan. Bunisi ham aylantirilmagan. Va mesni ko'ramiz. Mesga aylantirilgan shekilli, chunki qanoti bor edi. Messi aylantirilgan ekan. Messi ruletkasi. Manga aytiladi 8 martami? 8 marta aylantirilgan ekan. Messi bilan quroli bilan personaj qopdi xolos. Olgan. 5000 CP tushirasizlar, bemalol quroli bilan personajini olaverasizlar. Yana CP'ni o'zlaringa orttirib qolasizlar. Yani CP sizlarga ortib qoladi. Tak. Videomiz shulardan iborat ekan. Do'stlar, mana yoqqan bo'lsa bemalol yozaverasizlar. Garantiya orqali ham qilaverasizlar. O'zi bitta faqat Activision yuklangan ekan. Bunga garantiya ham kerak emas, chunki garant kerak. Chunki nimaga kerak? Garantga pulni tashlab turish kerak. Keyin u odam Activision'da login parolini o'zgartirib oladi, olgan odam. Keyin unga sotib olgan odamga pulni o'tkazib beramiz biz do'stlar. Xo'p do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar va kanalimizga obuna bo'lib qolish esdan chiqmasin do'stlar va qo'ng'iroqcha tugmachasini yoqib qo'yinglar, chunki yangi shunaqa videolarim chiqsa boxabar bo'lib turasizlar do'stlar. Xo'p do'stlar, sizlar bilan har doimgidek CP Donator o'z bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha albatta sog' salomat yuringlar.